O'zbekiston порядочный мужики, достойный мужик. Mani gapim bor. Inshaalloh, man кулачка ikkinchi бой im bu. Man o'zi kikboksyor mo'tayisman. Bu вызов im Shavqal Cho'rchayevga bo'ladi. Shavqal Cho'rchayev, qanisan? San хороший парень. Брат, давай. Tailandga спортивный интерес, брат. От души. San достойный боец san. Man ham достойный боец. O'zbekiston bu odamlarga qiziq. Mani arqamga O'zbekiston turibdi, prezident turibdi. Media tomonlama ham, любой tomonlama san bilan gaplashamiz, брат. От души. Организация ПФЛ. От души спасибо большое, брат. Hammalarga salom. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling, rahmat sizlarga. Rasmga tushamiz, rasmga.